Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Zomin tuman axborot kutubxona markazi sizlarga Asqad Muxtorning Davr mening taqdirimda ijtimoiy falsafiy romanini taqdim etadi. Xalqimizning ulug' adibi Asqad Muxtorning Davr mening taqdirimda asari iqror roman bo'lib, unda bunyodkor, tinchlik uchun kurashuvchi insonlarning timsoli yoritilgan. Muallif ushbu romanida istibdod davrining xunrezgiliklarini, urush dahshatlarini, mardlikni, urushning achchiq haqiqatlarini, insoniylikni tasvirlaydi. Shuningdek, ishq muhabbatning naqadar ulug' ne'mat ekanligi asarning Ahmadjon va Sunagul obrazlari orqali yorqin namoyon etilgan. Asar qahramoni adibning o'zi. U bolaligidan boshlab mustabid tuzum davridagi murakkab siyosiy, ijtimoiy, ma'naviy muhitda ulg'ayadi. Har bir sahifa hayotiy haqiqatlar bilan sug'orilgan. Kitobda o'zbek ziyolilarining fojiasi, millat uchun kurashgan insonlarning bosib o'tgan og'ir yo'llari, davr bilan to'qnash kelgan, lekin bosh egmagan qalblar tarixi bor. Asar hayot yo'lingda qadamingni mustahkamlab, kimligingni eslatib turadi. Har bir insonning taqdiri aslida u yashayotgan davrga bog'liq. Ammo shunday odamlar bo'ladiki, ular davrni o'z taqdiriga emas, taqdirini davrga aylantiradi. Agar sen davrga taslim bo'lsang, u seni yutadi. Ammo sen unga ma'no bersang, tarixga aylanasan. Bu asar tarixiy voqealar girdobida yashagan bir avlodning ruhiy kechinmalari, ichki kurashi va o'z yo'lini topish izlanishlari haqida. Bu kitobni o'qib, o'zingizdagi kuchni yana bir bor his qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.